Menimcha tangrilar seni juda zarif qilib yaratgan, senga beqiyos go'zallik hadya qilgan. O'zing ham bilasanmi? Boshqaruvchi Xunifarni huzurimga chaqiring. Buni kiyimlar orasiga yashirib qo'ygan ekan. Bu Yuzarsifni sotilgani haqida guvohnoma ekan, xonim. Shamun ismli shaxs Yuzarsifni molikka sotibdi. Bu guvohnoma senda emas, saroy g'aznaxonasida turishi kerak. Tushundingmi? Siz qanday lozim topsangiz. Xonimim, Yuzarsifni senga topshiraman. Uni yaxshi tarbiya topishini istayman. Saroydagi hayot tarzini va boshqalarga qanday muomala qilish kerakligini o'rgatasan. Saroy boshqaruvchimizning bu ishni a'lo darajada bajarishiga ishonchimiz komildir. Seningcha u menga bo'lgan hurmatidan ta'zim qilyapti deb o'ylaysanmi? Bu oddiy qo'y boqar cho'pon. Bu yerga nega kelganini ham bilmaydi, xonim. Sizga bo'lgan hurmatga sira ham aloqasi yo'q. Hurmatingizga loyiq emas. Bu kiyimlarda u yana ham ko'rkamlashdi. Uni ortiqcha maqtamang, o'zidan ketib qoladi-ya. men bilan yur. Hozir kirib chiqilgan xona Zulayho va Potifarning juda yaqin do'stlarini qabul qiladigan xos xonalaridir. Bu xonaga kirish uchun bizning hozir bosib o'tgan 7 eshikdan o'tishing kerak bo'ladi. Bu eshiklar qulflangan bo'lsa, hech kim u xonaga kira olmaydi yoki chiqa olmaydi. Bu eshiklarning kaliti faqatgina hojamizning suyukli rafiqasi Zulayhoda turadi. Bu yer esa saroyning tengsiz manzarasi. Bu yerdan Nil daryosini istaganingcha tomosha qilishing mumkin. Nariga g'arb tarafda esa o'liklar dunyosini ko'rishing mumkin. Men bilan yur. Bu yer esa Zulayhoning xos xonasi. U juda mag'rur va kibor aslzoda. Uning buyruqlarini bajarishda juda diqqatli bo'l. Ketdik. Bu yer esa Potifar hojamizning dam olish xonasi, ya'ni kutubxonasidir. Potifar Misrning ikkinchi buyuk odami. Undan boshqa aslzodalarning huzurida qanday turish kerakligini va ularga hurmat ko'rsatishni o'rganishing kerak. Ana u kishi esa Suffar, Potifar janoblarining maxsus kutubxonachisi va kitob o'quvchisi. Ortimdan yur. Bu yer esa Potifar hojamiz bilan Zulayho xonimning ovqatlanish xonasi.
Yusufni albatta qutqarishim kerak. Bir chorasini topish kerak. Yusuf senga asirmidiki, chora izlaysan. Nima bo'lganda ham u endi qul. Lekin shohona saroyda qulga o'xshamasdi. Qushning qafasi oltindan bo'lsa ham, u baribir tutqun bo'lmaydimi? Men Yusufni Yoqub payg'ambarga eltib bermaguncha Misrni aslo tark etmayman. Lekin o'zing ham guvohsan. Misr aziz kishisi va rafiqasi Yusufni juda yoqtirishadi. Yoqub payg'ambarchalik emas. Yusufdan ayrilgani uchun qancha g'am g'ussa botyapti. Lekin Molik, Yusuf Misrga kelishi Allohning irodasi ekanligini aytdi. Bu mening oxirgi tijorat safarim. Tezroq mollarni yuklab Bobilga qaytib keting. Bu yer qul va xizmatchilar yashaydigan joy. Xunifar janoblari, Xunifar janoblari, Xunifar janoblari Ularning keldi. hammasi Potifarning saroyi uchun xizmat qilishadi. Ba'zilari saroyning turli joylarida ishlaydi, ba'zilari esa papirus, paxta dalalarida ishlaydi. Hozir ko'p ishchilar turli dalalarda ishlashga chiqib ketishgan. Bu xonalarning har birida bir oila yashaydi. Bu yerdagi ishchilarning ahvoli juda og'ir ekan. Potifar xoja nega ularga qaramaydi? Saroy xizmatchilari va dalalarda ishlaydigan xizmatchilarning ahvoli bulardan ham battar. Biz bularga yashashga joy va kunlik ozuqa beryapmiz. Ularni va bolalarini qo'riqlayapmiz. Men ularni ko'rishga kelsam bo'ladimi? Bo'lmasamchi. Ammo Potifar bilan Zulayxodan izn olishni aslo unutmagin, xo'pmi? Bular esa taxt-ravon tashish uchun ishlatiladigan qullar. Bu yerda papirus varoqlari tayyorlanadi. Boshqaruvchi Xunifarga salom. Papirusni kitob yozish uchun ishlatamiz. Biz yozuv uchun jonzot terisini ishlatardik. Bu jonzot terisidan ham yaxshiroq. Sen yozishni bilasanmi? Meni yaratgan zot menga yozishni ham o'rgatgan. Bu juda ham yaxshi. Savodi bor xizmatchi hojasi uchun topilmas bir ne'matdir. Sen hozir kimdan o'rgandim deding? Ixtiyorim qo'lda bo'lgan zotdan. U hamma tilni biladi. Juda yaxshi. Qani ketdik.
Bu yer ipak to'qiladigan joy. Ipak kiyim tikishga mo'ljallangan mato turidir. Bu yerda to'qiladigan eng zarif ipak qirollik oilasiga mansub. Bu ustaxonada faqatgina saroy ahllari uchun ipak ishlab chiqariladi. Bu yerdagi eng harir ipaklar faqat Putifarning rafiqasi Zulayho uchun to'qiladi. Ketdik. Bu yer esa saroydagi kulolchilik ustaxonasi. Xunifar janoblariga salom. Sal nariroqda ot aravalar o'tayotganda bir nechta suv idishlari sindi. Ularni almashtirib qo'y. Shunaqalaridanmidi, janob? Ha, aynan o'sha. Singan barcha suv idishlarni almashtiraman. Juda soz. Bu yer esa ombor. Pech va oshxona uchun kerakli barcha narsalar shu yerda saqlanadi. Aqldan ozdingmi nima balo? Ko'zingga qaramaysanmi? Unutma. Bundan buyon chaqirishmasa va senga savol berishmasa, javob bermaysan. Zulayho juda kibrli ayol. Ba'zan saroydagi boshqalarga o'xshab shafqatsiz bo'lishi ham mumkin. Bu yer esa saroy oshxonasi. Har bir tabaqaga qarab turli taomlar pishiriladi. Qul va xizmatkorlarning ovqati alohida pishiriladi. Saroy ma'murlari va qo'riqchilarining ovqati ham alohida pishiriladi. Putifar va Zulayxoning taomlari esa tamoman o'ziga xos pishiriladi. Nega alohida taom tayyorlanadi? Hammaga bir xil taom pishirilsa yaxshiroq bo'lmasmidi? Bu mumkin emas, bo'lmaydi ham. Putifar bilan Zulayxoni qul va xizmatchilar bilan teng ko'ra olmaysan. Tabaqada farqlanadi. Bu Yuzarsif. Bugundan boshlab Yuzarsif taom tarqatishda sizlarga ko'maklashadi. U o'qish va yozishni juda yaxshi biladi. Shuning uchun uning tavsiyasiga ko'ra har biringizga taom miqdori belgilanib tarqatiladi. Ko'ryapsanmi, senga qanday qarashyapti? Bu yerga sen uchun yig'ilishdi. Nimadan quruq qoldingiz? Boshqa ishlaringiz yo'qmi deyman, ha? Ishlanglar. Ketdik. Bu yer esa saroy ibodatxonasi. Putifar bilan Zulayho saroy ahllari bilan shu yerda ibodat qilishadi. Biz tangrilarimizni shu yerda qo'riqlaymiz. Sizni tangrilaringiz yer va makonga muhtojmi? Bu axir tabiiy. Yomg'ir, bo'ronda tashqarida qolib ketmasliklari kerak.
Muhtaram boshqaruvchi janoblariga salomlar bo'lsin. Bizni tekshirgani odatda ertalablari kelardingiz. Tush paytida tashrif buyurishingiz sababi nima? Yuzarsifni saroyda aylantirib yuribman. Saroy ahlidagi har kim bilan tanishtiryapman. Xo'sh, nima gaplar? Saroydagi ayrim javohirlar o'g'irlanibdi. Bular saroy ichkarisidagi vazifador qo'riqchilar. Hech qaysisi bo'yniga olmayapti. Hammasi bir-birini ayblayapti. Tushunarli. Qani borib ko'raylikchi. Bu ikkisini saroydagilarga ibrat bo'lishi uchun dorga osib qo'yish kerak. Agar tan olishmasa, albatta dorga osing. Ontichaman, men hech nima qilmadim. Men o'g'ri emasman. Ontichaman, o'g'rilik. Bas qiling, gapingizni umuman tushunib bo'lmayapti. Xato qildim, Xunifar janoblari. Tan olaman. Bir lahzaga ko'zim ilinib uxlab qolibman. Lek bo'lgan kunda men navbatchi emasdim. Nega meni bu yerga olib kelishdi, hayronman. Ertami kechmi aybdorni albatta topamiz. Yaxshisi, hoziroq tan olib, bu masalani yoping. U men yo'q paytimda xizmat joyimga bordi deb aytayapti. Menmi? Uni xizmat joyigami? Bu yolg'on. Menga tuhmat qilyapti. Men o'g'rilik qilmadim. Guvohim yo'q. Lekin uning Xunifarni xazinasidan chiqqanini ko'rdim. Ishoninglar gapimga. Shunday katta saroyda meni ko'rib qoladigan boshqa odam qurib ketganmidi? Muhofiz vazifasini o'tar ekan, har doim hushyor turish kerak. Uxlama edi. Sen aybdorsan. Ham xizmat joyingni tark etgansan, ham guvohlikka biron dalil keltira olmayapsan. Zot oliylari, men o'g'ri emasman. Menga rahim qiling. Afsusdaman. Nenifer qo'riqchini ozod qilib bu askarni zindonga tashlang. Zot oliylari, men o'g'ri emasman. Xudoga qasam ichaman. Men o'g'rilik qilmadim. Menga rahim qiling. Ninifer, vijdoning bormi? Tan ol, Ninifer. Yop og'zingni. Sen hali tangrilarni g'azabiga uchraysan, Ninifer. Meni tinch qo'y. O'chir ovozingni. Nega haqiqatni yashiryapsan? Janob, men o'g'ri emasman, ishoning. Qasam ichaman, men o'g'rilik qilmadim. Men kim o'g'irlik qilganini yuzaga chiqara olaman. Yo'q, o'g'lim. Bu sen ishing emas. Menga ishoning, qo'limdan keladi. O'g'ri topilishini istamaysizmi? Albatta istaymiz. Sen o'g'rini qanday topmoqchisan? Qani aytchi. Otam o'rgatgan. U bu ishlarda ustasi farang edi. Aminmisan? Ha, janob. Sinab ko'rishingiz mumkin. Juda soz. Men o'g'ri kim ekanligini bilaman. Yaxshisi aybini tan olib, jazodan qutulib qolsin. Javohirlar o'g'irlangan kuni men navbatchilik qilmayotgandim. Meni aybim yo'q. Men aybsizman. Men o'g'irlik qilmadim. Guvohim yo'q. Ammo Niniferni xazinaxonadan chiqqanini ko'rdim. Ishoning menga. Men aybdorni bilaman. Birozdan so'ng hamma kimligini biladi. Xunifar janoblardan ishora qilganimda darhol bo'ynini uzib tashlashlarini so'rayman. Bu mumkinmi, janob? Men faqatgina uning kimligini bilmoqchiman. Rudomon, tayyorlan. Menga ishora qilsangiz bas. Darhol boshini sapchaday uzib tashlayman. Rudamun janoblari, unda bu ikkisi shu yerda tiz cho'kishsin.
Ko'zlarini bog'lashsin, ayting. Mato keltiring. Sochig'ingiz bormi? Men o'g'riga oxirgi marta imkoniyat beraman. Agar tan olsa kechiriladi. Agar uni men oshkor qilsam, Rudamun shu ondayoq boshidan judo qiladi. O'g'ri mana shu, qilichingizni oling. Yo'q, yo'q. O'g'ri mana shu, kallasini oling dedim. Yo'q. Yo'q, o'ldirmang. Tan olaman. Javohirlarni men o'g'irladim. Janob, kechiring meni. Boshimni olmang, meni kechiring. Javohirlarni men o'g'irladim. Men o'g'irladim, janob. Aybni bunchalik tez tan olasan deb o'ylamagandim. Barakalla, Yuzarsif, barakalla. Olib keting uni. Ofarin o'g'lim, qoyil qoldim. Sendan buni sira kutmagandim. Katta rahmat. Katta rahmat, Yuzarsif. Agar sen bo'lmasang, hozir nohaq qamalardim. Senga katta rahmat. Sening aybsizligingni yuzaga chiqarish kerak bo'lmaganda, Niniferni odamlar oldida xijolatga qo'ymasdim. Begunohman deb o'ylama. Agar yana bir marta xizmat joyini tark etadigan bo'lsang, og'ir jazoga tortilasan. Amringiz bosh ustiga, afandim. Sizga katta rahmat. Katta rahmat. Juda yaxshi o'g'lim. Ketdik. Men bilan yur. Ham chiroyli, ham aqlli. Ko'rdingmi, tuzoqqa qanday tushirganini? Ham kelishgan, ham zaki. Nimasini aytasan? Rostdan ham ishonish qiyin. Yosh bola qanaqasiga bunday qilsin? Xullas, birozdan keyin boshidan judo bo'lishini o'ylab, qo'rqqanidan aybini tan oldi. Yaramas. Yo'q, yo'q, boshimni olmang. Tan olaman, men o'g'irladim deb yolvora boshladi. Yuzarsifni bu zakovati hammani lol qoldirdi. Hech kim buni bunchalik aqlli bola ekanligini xayoliga ham keltirmagan bo'lsa kerak. Ochig'i men Putifardan bebaho hadyasi uchun minnatdor bo'lishim kerak. Yuzarsif o'qishni ham, yozishni ham biladi, xonim. Bugundan boshlab hech kim ortiqcha taom ola olmaydi. Har bir kishining ovqatini Yuzarsif yozib bergandek taqsimlab berishadi. Bir qulning xat savodni bilishi hojasi uchun katta bir ne'mat. Aytingchi, Yuzarsif qayerda qolmoqchi? Hanuz qaror qilmadik. Men bu kanonlik quldan qo'rqyapman. Yana bir necha kun o'tsin. Yo'q. Qullar orasida emas. Saroyda bo'lish kerak. Unga kecha ko'rsatilgan xonani bering. Menga aytchi, xonang yoqdimi senga, Yuzarsif? Minnatdorman, xonim. Agar ruxsat bersangiz, men ham saroy xizmatchilari va qullari bilan birgalikda yashasam. Kim bilan qayerda yashashingni men hal qilaman. Tushunding deb o'ylayman. Bir qulning saroyda yashashi qoidalarimizga ziddir, xonimim. Boshqa qullarning hasadini orttirib norozi bo'lishiga olib keladi. Men va Putifar bu bolaga mehrimiz tushgan bo'lsa, boshqalarni og'iz ochishga ham haqqi yo'q. Bu mavzu shu yerda yopiladi.
Qani yur. Yuzarsif, o'g'lim. Men befarzandman. Meni otangdek ko'raver, xo'pmi? Agar qiynalib qolsang, kelib o'zimga ayt. Minnatdorman otam. Bechora otam. Alloh unga sabr bersin. Ey Kan'onning bo'rilari! Sizlarga aytyapman, Kan'onning bo'rilari. Nega jimsiz? Ota, bo'rilar ham gapiradimi? Yo'q o'g'lim. Faqat Alloh istasagina men bilan gaplashishadi. Qara o'g'lim. Mana bittasi keldi. Qara. Ukangizga nima qildingiz? Nega javob bermaysan, Loviy? Aytdim-ku ota, bo'ri edi. Yolg'on gapirma. Bo'ri inkor qildi. Yusufdan xabari yo'qligini aytdi. Bo'rimi? Otajon, bo'ri qanaqasiga gapirsin? Men eshitdim. Bo'ri otam bilan gaplashdi. Yusufni yemaganini aytdi. Ko'p kech bo'lmasidan ukangizga nima qilganingizni ayting. G'isht qolipdan ko'chmasidan gapiring. Sizga aytgan gapimiz rost. Yusufni bo'ri edi. Bo'riga tuhmat qilmang. Nima qilgan bo'lsangiz, siz bo'ri sifatlar qildingiz. Keling, haqiqatni aytib tavba qiling. Alloh hammaga ham tavba qilishga imkon bermaydi. Ayniqsa tosh yuraklarga. Allohga omonat, Molik. Yaxshi qolgin. O'q yo'l.
Yuzarsifni olib kel bu yoqqa. Sen bilan shuncha yillik turmushimizdan keyin birorta ham farzandli bo'la olmasligimni tushundim. Ona bo'lish zavqidan seni mahrum qilishni istamayman. Turmushimizga hali ko'p bo'lmadi, to'g'rimi? Kelajakda farzandli bo'lmasligimiz aniq emas. Keyin meni hojam Putifarga bo'lgan sevgim faqatgina farzandli bo'lish uchungina emas. Meni qanchalik yoqtirishingni yaxshi bilaman. Mehringni qadrlaganimni ko'rsatish uchun Yuzarsifni senga taqdim etdim. Bunday farzandga ona bo'lish seni nihoyatda xursand qilishini bilaman. Muhabbatingizdan boshqa hech nima meni baxtli qila olmaydi. Sizni hadyangiz bo'lgani uchun Yuzarsifni qabul qildim. Biror kun farzandli bo'lsak ham, u Yuzarsifdek yoqimli va ko'rkam bo'larmikan? Balki. Lekin uningdek aqlli va zaki bo'la olmasligi aniq. Sen nima qildingki, Zulayho seni yer u ko'kka sig'dira olmayapti? Javohirlarni o'g'irlagan askar qo'riqchini fosh qilganida hamma mendan hayratga tushgan bo'lsa kerak-a? Esingizdami? Hojam, bugun saroyning har burchida Yuzarsifni gapirib yurishibdi. Hamma Yuzarsif Niniferni zindonga yuborganini aytyapti. Birinchi kundanoq Zulayhoga munosib farzand bo'la olishingni isbotlading. Men o'z quloqim bilan eshitdim. Uni farzand qilib olishmoqchi ekan. Zulayxomi? Zulayxo uni farzandlikka olmoqchi ekanmi? Yo'q, unday demadi. Lekin bunga mayli bordek ko'rindi-da. Ba'zi gaplar eshitdim. Ishning asli nimada? Taxmin qilyapman. Mavzu Yuzarsif bo'lsa kerak. Yuzarsifni farzandlikka olganingiz to'g'rimi? Yaxshi fikr emasmi? Lekin bu bizning odatlarimizga tamoman teskaridir. Yuzarsif begona-ku bizga axir. Juda quyi tabaqa vakili bo'lsa, sizdek bir aslzodaga zinhor va zinhor yarashmaydi, xonim. O'g'lim bo'lgach, lavozimi ham, e'tibori ham ortadi. Tashvishlanmang. Unda uning e'tiqodlari nima bo'ladi? Amunning dushmani va Misr siyosatiga qarshi emasligini qanday bilasiz? Gaplaring juda ham g'alati. Bilasanmi, Karimamo, yosh nihollarni osongina qayrib, egib olish mumkin. Qo'ying, bu fikrlaringizdan voz keching. Buning sizga foydasi yo'q. Men qarorimni aytdim. Tergash o'rniga menga yordam berasan. Iltimos. Unda izn bering, oxirgi so'zimni aytay. Bugun Amun tuprog'idagi kohinga bordim. Yusufning xislatlarini unga aytib berdim. Nima deganini bilasizmi? Bu bola Zulayxoning dushmanidir. Uning hayotini zaharga aylantiradi. Uni tangrilardan sovutadi dedi. Kohin sizni kelajakda boshqa bir tangriga ishonishingizni aytdi, xonimim. Bu bema'ni gaplarni qayerdan topyapsiz? U bola-ku hali. Men uni hozirdan o'zim istagandek tarbiyalayman. Umid qilamanki, meni to'g'ri tushundingiz.
Ertadan boshlab uni meni oldimga olib keling. Unga Misr xalqining an'ana va odatlarini o'rgatishni istayman. Siz ham yordam berasiz. Men faqat siz uchun tashvishdaman, xonim. Shuni istasangiz itoat qilaman. Ammo Karim momo ogohlantirmagandi demang. Putifar janoblarini taomlarini olib ketgani keldim. Kechirasiz, Yuzarsif kelmaguncha bera olmaymiz. Taomlarga u javob beradi. Bu yerda ham ko'ngillarni zabt etdimi? Putifar bilan Zulayxa ularni farzand qilib olmoqchi. Ana, chetroq turing, chetroq turing. Bu saroy ahlining ro'yxati Yuzarsifga berildi. Har bir bo'limga har qanday ishchiga Yuzarsifni aytgan hisobi bo'yicha taom beriladi. Navbatchilarning taomi 20 kishilik. Yigirma kishilik. Ibodatxonada 5 ta rohib bor. Nega 20 kishilik olyapsizlar? Ibodatxonadagi tangrilar ovqat yemaydimi? Ibodatxona tangrilari ovqat yeydimi? Yo'q, yeyishmaydi. Lekin oziqaga barokat berishi uchun ovqatlarni olib borishimiz kerak. Yaxshi, ular oziqaga barokat bergach, u taomlarni kimlar yeydi? Ular barokatlantirgan taom ibodatxona rohiblari, keyin nima edi, xizmatkorlarga oid. Unda ibodatxona rohiblari boshqalardan 4 barobar ko'p ovqat yerkanda. Ibodatxona rohiblari har kecha ovqat yeb semiryapti. Saroy ahliga taom yetmay turganda ibodatxona rohiblari tangrilari barokatlantirgan ovqatlarni yeb har kuni bir semirib olishadi. Ha, shunaqa. Tangrilar biz qullarning ovqatlarini barokatlantirmasa, nima bo'larkan-a? Ovqat tabog'imizga tiqilib qolgan bo'lardi menimcha. Bas qiling. Rohiblaridan uyalmasangiz ham, ibodatxona tangrilaridan uyalsangiz bo'larmidi? Bu jodugar Yuzarsifni boshiga balo bo'ladi, mana ko'rasiz. Bu yerda ibodatxona rohiblari 5 kishi deb qo'yilgan. Ibodatxonaga ko'p ovqat bera olmayman. Bunga seni ishing bo'lmasin. Biz har doim 20 kishilik olib ketganmiz. Bu gal ham olamiz. Buguncha aytganlarni bera qoling. Bu masalani Xunifar hal qiladi. Tangrilarning nomidan rohiblarning og'ziga boradi. Hozirgacha hech kim bularga e'tiroz qila olmasdi. Barakalla senga. Ofarin. Ofarin. Kecha Ninifer kipda, bugun esa rohiblar sharmanda bo'ldi. Bu bola Ninifer Kiptani qanday zindonga tashlab turganini bir ko'rganingizda edi. Juda aqlli, jasur bola ekan. Xunifar kelyapti. Xo'sh, ishlar qalay ketyapti, Yuzarsif? Muammo chiqmadimi? Yo'q, janob.
Yuzarsif ibodatxona rohiblari bilan biroz tortishdi. Ko'p ovqat olib ketishlariga to'sqinlik qilmoqchi edi. Karimomo ham bu voqeaga guvoh bo'ldi. Karimomo bilan rohiblar bu bolaga bir o'yin qilishmasin tag'in. Hojimizni taomlari tayyormi? Albatta janob. Ol unda, ketdik. Senam yur Yuzarsif. Bularning ovqatlarini har doimgidek ber, xo'pmi? Ketdik. Agar o'sha yerda bo'lsangiz, ustimizdan qanday kulishganini ko'rardingiz. Saroy xizmatchilari ham u tomon bo'lishdi, hojam. Putifar saroy taomlarini taqsimlashni bir bolaga topshiribdimi? Unga topshiriqni Xunifar berdi. Tangrilarimizga sig'inmasligiga sira shubham yo'q meni. Agar shunday bo'lsa, jonimni xatarga qo'ysam ham uni tinch qo'ymayman. Putifar va Zulayho bilan ertaroq gaplashaman. Sizlar aslo tashvishlanmang. Yuzarsif, senga aytyapman, qayerdasan? Mimisa bu? Tinchlikmi? Nima qilyapsan bu yerda? Sen chindan bizni tangrilarimizga sig'inmaysanmi? Nima demoqchisan? Biroz avval bosh kohin xizmatchilariga agar sen tangrilarga sig'inmaydigan bo'lsang, buni oshkor qilib sog' qo'ymasligini aytdi. Agar mening Robbim istamasa, hech nima bo'lmaydi. Lekin savolimga javob bermading-ku. Men e'tiqodsiz emasman. Faqat Allohga sig'inaman. Qaysi tangrini nazarda tutyapsan? Sening Robbing mening Robbim. Hammamizning Robbimiz bitta. Yaxshi unda. Ko'nglim joyiga tushdi. Robbim seni meni qutqarish uchun yuborganini bilarmiding? Menga aytyapsanmi? Yo'q. O'zimga o'zim gapirdim. E'tibor qilma, ketaver. Men bilan o'yin o'ynamaysanmi? Albatta, bajonidir. Bir ko'rganingizda edi. Saroy xizmatchilari rohiblarni o'rtaga olib ustidan rosa kuldilar. Qanaqasiga bir bolakay saroy rohiblarini kalaka qilishi mumkin? Rohiblar tangrilar nomiga taom olib yeyishlarini aytishgan edi, xonimim. Men bu borada uni ogohlantiraman. Men bunga aminman. U na Amunga sig'inadi, na boshqasiga. Putifar janoblari kutyaptilar. Ovqatlanish vaqti keldi, xonim. Bu bolani tizginlang. Agar saroy rohiblarining jahli chiqsa, o'z hayotini xavfga qo'ygan bo'ladi.